Yemasın. Ay ay ay. Oshnasi ospir. Tez-tez yeng. Yeng, yeng. Nimaga, nimaga? Voy, yeng, tez-tez savol bermasdan. Voy, yana savol. Tez-tez. Uzr, kechirasiz. Men oshqozonim kasal. Sekin-sekin yeyman. Yeng, yeng, bo'pti, bo'pti. Yeng, bo'lik, bo'lik. Kamroq gapiring. Yeng, bu. Voy, tez-tez shoshilasiz, singlim. Yeng, savol bermang, tez-tez yeng, bo'lik. Ola. Ola, kelinglar. Teki ovqat bor, keling. Ishvoring. Teki? Ya, kelin, bo'lik. Tezlash. Tez ish kerak. Tez ish kerak. Tez ish, tez yemiz. Olay, tam. Tez, tez, tez. Bismillah. Tez, tez, go'shidan yila. Birovga berib yubordingiz, birovni ovqatini. Buncha ko'p gapirasiz. Ovqat yemagangacha birov yeganiga qo'ysangiz-chi. Tez, tez gapiring. Nima shoshilasiz, kafe yopilyaptimi? Yo'q. Sizdan kelgan. Sizdan? Bo'sh qidi bor dedim o'zim ham. Biz sezilmadik, qornim ochdi.